Bilmadım. Keyroq javob beraman. Hozir shu narsani bilishing shartmi? Keyroq o'ylab ko'ramiz. Hozir mavrudi emas. Ko'rganda ma'lum bo'ladi. Keyroq. Hozir biror narsa deb bo'lmaydi. O'ylab ko'rish kerak. Umuman olganda o'ylab ko'rish kerak. Ammo hech qanaqa javob olmadingiz. Hech qanaqa bir aniqlik hayotingizga kirmadi. Bu odam kim? Kimga sizga tushdi? Turmush o'rtog'ingizmi? Demak, siz psixopat bilan yashayapsiz. Otangizmi? Demak, sizga psixopatologik tarbiya berilgan. Bu sizni farzandingizmi? Demak, sizda o'zingizda mana shunaqa holat bor. Nima u holat? U qayerdan kelib chiqadi? Unday odamlar insonlarning hayotini nimalarga aylantirib yuboradi? Bu holat o'lik munosabat deyiladi. Ya'ni sizning hayotingizda eringiz bor, muhokama yo'q. Turmush o'rtog'ingiz bor, mas'uliyat yo'q. Sizning hayotingizda savol ko'p, javob yo'q. Pul bor, xarajat sizga emas. Imkon bor, imkonni foydalanishi umuman sizga emas. Ya'ni siz muhokama qilish, gaplashish, biron narsaga qaror chiqarib olish huquqiga ega emassiz. Siz ikkilangan holatdasiz. Siz yechimsiz holatdasiz. Siz biron narsaga qadam qo'yish uchun bitta yo'lingiz bor. U ham mas'uliyatni o'zingizni zimmangizga, boshingizga, yelkangizga, yuragingizga, shijoatingizga, harakatingizga, o'zingizga ishonishdan boshqa yo'lingiz yo'q. Mana shu inson psixopat. Ya'ni urushmaydi, janjal qilmaydi. Sekin. Qarasangiz hamma narsani o'zingiz qilyapsiz ekan. Farzandga qaysi o'qishda o'qishini aytishingiz kerak. Nimaga kuchingiz yetadi? Qaysi to'lovlarga kuchingiz yetadi? Lekin bu ota hozir emas. Hozir imkon emas. Oldiga borib, hozir javob berishimiz kerak ekan, nima qilaylik desiz, har doim meni ishim chaparasta bo'lib turgan paytda men javob berishim kerak. Ha, o'nglab olsin mana u ish. Mana u ish kelib qolsin, mana u joyiga tushib olsin, nahotki kutishni bilmaysizlar. Kutish, orqaga tashlash, keyinda o'ylash, ko'ziga qarab aytarmikin? O'zi javob berarmikin? Qarasangiz 5 yil, 10 yil, 12 yil umringiz o'tib ketyapti. Mundoq qarasangiz, hamma narsani o'z bo'yningizga olib bo'libsiz. Avval kiyim yo'q edi, kiyim olishni o'rgandingiz. Uyingizda suv oqib ketyapti, o'zingiz tuzatishni o'rgandingiz. Uyingizga suv kirib kelmagan edi, o'zingiz suv kirishni o'rgandingiz. 5 yil qo'shningizdan suv tashlayapsiz. Ammo shunda olib kirish uchun nima yo'q bugun bo'lishi kerak? Hamma narsa sekin-sekin bo'lgan-ku. Sen oting birdaniga bo'lib qopdimi? Oting birdaniga erishib qopdimi? Hammasi birdaniga bo'lib qopdimi? Qisqasi o'zim aytaman. O'zim aytaman, kutasan aytaman. O'z boshimchalik qilmagin. Kutasan aytaman. Qachon? Biz dam olishga 30 ga paytdi. Yoki to'y qilsak, yoki biron bir ishni boshini tutsak, yoki hali qura olmaydigan o'sha oshxonani hech bo'lmasa ana u chizmasini chizdirsak maylimi? Har doim meni ishim qaynab turganida menga shunaqa ko'zim ochib qo'yadigan gaplar gapirib olishlaring kerak-da, ha? Qochib qolish. Aytib qolish, qochib qolish. Eng osoni esa o'ylab ko'ramiz.
o'ylab ko'rish kerak. Bu haqda o'ylab ko'rish kerak. Keyin qissa bo'lar ekan, keyinroq qissa bo'lar ekan. Balkim imkoni bo'lib qolar. Balkim bu haqda bir so'rab ko'rish kerak. So'rab ko'raman emas, so'rab ko'rgandan keyin aytaman emas. Aytganimdan keyin yo yo'q deyman, yo ha deyman emas. Faqatgina ikkilantiruvchi, beqaror holat. Endi buni qarorga aylantirishga bitta resurs bor. Bu o'zingiz. Bu degani psixopat mas'uliyatni bo'yniga olmaydi. Har doim o'ylab qarasangiz, mas'uliyatni siz bo'yningizga olgan ekansiz. Har doim savollarga o'zingiz javob bergan ekansiz. O'sha qarorlarni qilib bo'lgandan keyin ham, u natijaga erishib bo'lgandan keyin ham gap eshitib olasiz. Aytdim-ku. O'zim qilaman dedim-ku. Endi qilib minnatmi? Endi o'sha narsani chalama-chatdi qilib, muammoga bostirib tashab, endi men hamma muammoni yechishim kerakmi? Ya'ni qilsangiz ham muammodasiz, o'sha ishni qilmasangiz ham muammodasiz. Agar o'sha ishni bajarayotganingizda muammo chiqib qolsa ham gapni ichidasiz, muammo chiqmasa ham gapni ichidasiz. Siz psixopat bilan yashayapsiz va o'lik munosabat. Ya'ni tirik munosabat nima degani? Nimaga zebin soppa faqatgina o'sha stop, stop, stop. Bunday odamlarga stop deganini gapiradi. Lekin o'shan sog'lom tarafi nima ekan? Sog'lom munosabat. Bu maqsadli munosabat deyiladi. Sog'lom munosabat ikkita insonni dunyoqarashidan kelib chiqib, rivojlanishi uchun orada muhokama qilib, rivojlanishimiz uchun uy rivojlanishi, bolalar rivojlanishi, sog'ligimiz rivojlanishi, kelajagimiz rivojlanishi, pulimizning imkoniyati rivojlanishi uchun bir qandaydir muhokamalar, so'rovlar, talablar, takliflar, tanqidlar o'rtada muhokama qilinishi sog'lom munosabat deyiladi. Agar yo'q, keyin gaplashamiz. Bu savolga hozir vaqtim yo'q. Tushunmadim savolingni. Hozir emas. Hozir bandman. Hozir ishim band, hayotim band. Pul sizda emas. Imkon sizda emas. Qaror chiqarish sizda emas. Vaholanki, hoziroq bilib turibsiz, u puldan boshqa bir inson foydalandi. Hoziroq bilib turibsiz, u pul sizni dunyo qarashingizga sig'madi. Sizdan osongina foydalanish yo'li hammasini o'zingiz bo'yningizga qo'yib berish. Agar bo'yningizga olib oldingizmi? Demak, siz psixopat bilan yashayapsiz. Shunday psixopatologik ko'rinishdagi oila, o'shanaqa kuyov, o'shanaqa oilali kelinlar munosabatini oxiri esa janjal, ayblash, jazolash bilan yakunlanadi. Mana shu joyda hamma narsani bo'yniga olgan inson esa bu qurbon bo'lgan insondir. Sababi u hech narsaga suv yuqtirmasdan yaxshi yashab yuraveradi. Qurbon bo'lgan inson esa bir kunmasi bir kun mundoq qarasa, hamma ishni o'zi qilib yurganini tushunib qoladi. Mana o'lik munosabat. O'lik munosabatda tirilishni bitta yo'li hamma narsani o'zingizning pulingizga olish. Mana shunaqa hayotga qizingizni yoki yana kimlardir yaqiningizni kirib qolmasligini bitta yagona yo'li bizning turmush qurishda adashmang degan ushbu kursimizga yozilishdir. Bunda o'shanday insonlarni tanitish va o'shanday insonlar bilan yashayotgan bo'lsangiz, nima qilishni, qanday yo'llar tutishni o'rganish ilmiga xush kelibsiz deymiz.